Assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkiya. Assalomu alaykum всем. Bilasizlar, 1 millionga yetgan ikkita akkauntimni ko'rolmaydigan dushmanlar orqali блокировка ga umrbodga tiqib yuborishdi. Shunga qaramasdan yangi, mana shu sizlar ko'rib turgan akkauntda qirg'izistonlik Aqbala, rossiyalik Zamira, qozog'istonlik Ahpenqara, qozog'istonlik Sampo, arabistonlik Yusuf, любой ingni battlega chaqiraman. Biza orqaga qaytadigan inson emasmiz. На любой задание hammani battlega chaqiraman. Дух ing yetganinki meni kuzatib turgan Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston, Afg'oniston, Turkiya, butun jamiki qattiqlarim, mana shu meni original profilim, xo'p, o'zimda akkauntim. Hammanglarni mana shu profilda battleda kutib qolaman. O'zbekiston vaqti bilan 2:00 da jamiki TikTokda o'zini bosar tusharini bilmaydigan любой ing kelaverasiz. Король вернулся. Узбек сила, блин. Короче, narigi dunyoni odamini sizlar bitta gapi bor. Assalomu alaykum, O'zbekiston, Sardor Sila.